Alo. Adasi, kelyapsizmi? Kelyapman, hozir mana yarim soatda o'sha yerda bo'laman, yarim soat. Kelyapsizmi? 20 minut qoldi. Kelib qoldim, kelib qoldim mana. Taksidan tushsam bo'ldi, uyga kiraman. Aka, qarang, mandacha naqd yo'q edi. Telefonimdan shundoq kartangizga tashlab yuboraman, bo'ladimi? Bo'ladi, aka. Mana shuni aka tezroq olib qolasiz, faqat menda TBC kartadan to'layman. Bo'ldim, ovuring narsa. Bo, keshbek tushdi-yu. TBC kartasi yaxshi deb 1% keshbek ham beradi. Alo. Kelyapsizmi? 10 minut qoldi. Bo'ldi, mana magazindan man chiqyapman, hozir boryapman dedim-ku. Ulguraman, ulguraman, ulguraman. Labbay ona. Bolam, xabaring bor ertaga gapim. Xarajatlarimni qilib berasanmi? Bo'ldi, hozir hal qilamiz ona, hozir hal qilamiz hammasini. Hech bo'lmaganda onamning narsalari vaqtida yetib boradigan bo'ldi. Ana. Alo. Aniq ulgurmadingiz, chunki 5 minut qoldi. Nima? 5 minut? Futbol Qo'yimizni boshlandimi? birligi bilan. Baribir zo'r o'ynaydi.